ayol kishi uchun ko'zguda yuzi va ko'zi ostidagi ajinlarni ko'rish ayanchli, yoqimsiz holatdir. Bu qachon nimadan paydo bo'lishini bilish mushkul ish, lekin bunday ajinlar birinchi belgini berganidayoq asabiylashmasdan ular bilan kurashishni boshlash lozim. Bunda quyidagi maslahatlar yordam beradi. Ko'z ostiga tushgan ajinga qarshi eng yaxshi vosita bu har xil ko'katlar va suv yordamida tayyorlangan oddiy muz bo'lakchalaridir. Shunchaki istalgan turdagi ko'katni mayda to'g'rab, muz bo'lakchalari tayyorlanadigan maxsus idishga joylang va ustidan suv quyib, muzlatgichda muzlating. Tayyor muz bo'laklari bilan har kuni ko'z ostini davomiyligi 1 minutdan oshmasin va yuz terisini uqalang. Agar ko'rish qobiliyatingiz yaxshi bo'lmasa, ko'zoynak taqsangiz, bu muolaja tavsiya etilmaydi. Bu muolajani xohlagan paytingiz, vaqtingizga qarab takrorlashingiz mumkin, ammo unutmang, muolaja vaqti 1 minutdan oshmasligi kerak. Doimo go'zal bo'lib yuring, qadrli ayollarimiz. Ziroki ayol borki, olam munavvar. E'tiboringiz uchun rahmat.